jangda g'alaba tilaymiz aka. 2-3ta bilishsa bo'ldi. Hop, aka nechinchi yilsiz? 92. 92-yil ekansiz, barobar ekan. Aka, sport sizga eng hayotingiz davomida nima berdi? Eng muhimi. Sport orqasidan akalar o'tirdim, 5-mulcha o'tirdim. Hamma qatnashchilarimga, men tanigan hammasiga assalomu alaykum. Xursandman. Sport menga shuni berdi. Kelajakda o'zingiz qo'ygan, oldinga qo'ygan maqsadlaringiz, planlar qanaqa? Planlar endi ko'ramiz, nasib inshaalloh post olsak, UFC ketamiz aka. Hop, raqibingizni o'rganib chiqdingizmi aka ertangi kunga? Ha, o'rgan, Xudo xolasa ertaga nokaut qilamiz Tokioda. Nechinchi raund yutmoqchisiz aka? Birinchi raund. Birinchi raundda Xudo xolasa. Nokaut Xudo Inshaalloh. xolasa. Sport sohasida ham, ish sohasida ham birinchi raund disiplina intizom. Qatnashganda bo'linglar, sizlar qatnasha qilsanglar, biz Liboyni ayiramiz. Ertaga Humo Arena Xudo xolasa yonadi. Hamma o'zbek sportchilarimizga g'alaba tilab qolamiz. Aka Abdushi, obunachimiz, muxlisimiz sizga. Rahmat aka. Rahmat aka.